meni kechirarmikin Alloh? Men juda ko'p gunohlarni qilganman-ku. Meni orqaga yo'l yo'q-ku. Alloh G'afurur Rahim. Kechirguvchi, rahmdil zotdir. Lekin tavba qilmoqlikni bilish kerak. Gunoh qanchalik katta bo'lmasin, shunchalik katta savob ish qilish kerak. Alloh kechiradi. Men qayerdan bilaman Alloh kechirishini? Qaysi belgi menga bildiradiki Alloh kechirganligini-yu men yana muhabbat bilan toat ibodat qilishligim? Men mana ko'chatni, niholni mana shu joyga ekkin. Savob ishlarni qila boshlagin. Shu ko'chat ko'karganda Alloh seni gunohlaringni kechirganligini belgisi bo'ladi. Demir butun umargan, tortvagan mol dunyosiga ravoq qurdi, mehmonxona, yo'lga, o'sha karvonlar o'tadigan joyga. Va har kuni taomlar qilib o'tgan karvonlarni fi sabilillah taomlantirib, ravoqida dam oldirib, 3 kun mehmon bo'ladimi, 5 kunmi, hammasini xizmatini o'zi qilardi. Har zamonni holga qarardi, ko'karmasdi.